Men o'ylaymanki, o'lim jazosi bizning jamiyatimizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Oddiyroq tilda aytganda, sharmanda bo'lib qolmasdan, hattoki qog'ozga qaramasdan ham shunday chiroyli tarzda gapirsa bo'lar ekanda. Hech qisi yo'q, agarda boshida chiqishim o'xshamagan bo'lsa, o'rtaroqda yaxshi bo'lib qolar. Haqiqat afsuski, tuqqaningga rahmat ekan. Andijon podkastini harakat qiluvdim, o'xshamay qoldi. Sovet ittifoqiga xizmat qilaman deb. Hali yarmini aytaman, yarmini aytmayman. Yetim qo'zoq boqsang u bo'ladi, yog'i notiqlik san'ati bu yaxshi narsa-da o'zi. Men sizga hozir hamma faktlarni aytib berishga harakat qilaman. Haliga. Yigirma yetti yil davomida Janubiy Afrika Respublikasini eng qo'rqinchli qamoqxonalarda o'tirgan Nelson Mandela o'z davlatini prezidenti bo'lib saylanadi 90-yil yillarining boshida. O'sha paytda u Amerika Qo'shma Shtatlariga, Oq uyga prezident George Bush bilan uchrashgani boradi. Ushbu uchrashuv davomida ikkalasi ham jurnalistlarni oldiga chiqib, ma'ruza qilishlari kerak edi. Prezident George Bush o'z qog'ozlariga qarab juda chiroyli ma'ruza qilgan edi. Navbat Nelson Mandelaga yetganda, u qog'ozga qaramagan holda noan'anaviy entuziazm bilan juda chiroyli ingliz tilida shunaqa ma'ruza qilgan ediki, barcha jurnalistlar o'rindan turgan holda qarsak chalishgan. Shunda ular ikkalasi ketib qolishgan va mikrofonni o'chirishni esdan chiqarib qo'ygan va dunyoni barcha jurnalistlari Nelson Mandelaga bo'lgan komplimentni George Bushdan eshitib qolishgan edi bexosdan. George Bush shunday degandi. Juda chiroyli chiqish qildingiz. Hattoki qog'ozga qaramasdan ham shunday chiroyli tarzda gapirsa bo'lar ekanda. Hurmatli do'stlar, assalomu alaykum va bugungi ma'ruza davomida sizlarga aynan qog'ozga qaramagan holda chiroyli gapirishni o'rgatishga harakat qilaman. O'zi savol tug'iladi. Nima uchun tadbirkorlarga notiqlik san'ati va qolaversa chiroyli gapirishni keragi bor? Axir bu ular biznesmen-ku. Ular pul qilishni bilish kerak. Ulardagi o'sha tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq bo'lgan barcha qirralarni rivojlantirish kerak. Nima qilishadi ular notiqlik san'atini? Nima deb o'ylaysizlar? Marhamat, sizlardan qanaqa javob bo'ladi? Halabey? Assalomu alaykum. Tadbirkorlar uchun notiqlik san'ati muhimligini qanday desa bo'ladi? Shu misol uchun bitta biznesda o'sha biznesingizning mohiyatini o'zingizning ishchilaringizga yetkazish va ertaga misol uchun boshqa miqyosda, ya'ni nafaqat O'zbekiston, balki boshqa davlatlarga chiqish uchun notiqlik san'ati juda ham muhimligini mana tushunib yetyapmiz. Demak, O'zbekiston tadbirkorlari jahon miqyosiga chiqqan paytlarida oddiyroq tilda aytganda, sharmanda bo'lib qolmasdan chiroyli tarzda o'z g'oyalarini balkim jahon investorlarini oldida taqdim qilish uchun albatta notiqlik san'atini sirlarini bilish kerak. Menga javob juda ham yoqdi. Yana qanaqa variantlar bor? Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Birinchi o'rinda notiqlik san'ati nafaqat tadbirkorlarga, balki butun umuman hamma kasb egalariga birinchi o'rinda kerak bo'ladi, chunki biz xizmat ko'rsatayotgan har bitta sohada o'zimizni mahsulotimizni o'zimiz ideal darajada tushuntirib bera olmas ekanmiz, kelayotgan klientnimi, mijozlarnimi boshqa bir anaqani ishonchiga kira olmaymiz. Shuning uchun ham birinchi o'rinda biz o'sha mahsulotimiz hamda xizmatimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lib, keyin odamlarga o'zimiz ishonch hosil qilgandan keyin boshqalarga taklif qilishimiz mumkin. Rahmat, menga juda ham yoqdi pozitsiyangiz, ya'ni nafaqatgina tadbirkorlarga, balkim har qanday kasbni vakiliga albatta notiqlik san'atini sirlarini bilish ham qarz ham farz. Juda ham yaxshi. Marhamat. Hurmatli ishtirokchilar, bir narsani iltimos qilgan bo'lardik, agar savol berayotganda shu turib savol bersak, kamerachilarimizni ham olishga ancha oson bo'lar ekan. Chunki sizlarni biz vizda qilmoqchimiz va ko'proq ko'rsatmoqchimiz. Bu hozir savol emas, javob. Siz savolingiz tarafiga. Biz ongli
odamlar bilan ishlaymiz. U ongli, ya'ni ongi bor. Biz nima deyamiz? Ya'ni u ishonchli, ishongan narsasiga nisbatan javob qaytaradi. Masalan, sizning mahsulotingiz menga sotmoqchi bo'lsangiz, men yoki biron bir ongsiz mavjudot emasmanki, siz kelib turib qo'limdan yoki meni tortib mana shuni sotib olishga majburlasangiz, men ongim bor. Ya'ni sizdan boshqa sizning kompetitor o'zbekchasida xolos kompetitorlaringiz bo'ladi. Raqobatchilaringiz bo'ladi. Raqobatchilaringizdan olish imkoniyatim bor. Sizni shu yerda notiqlik san'ati, ya'ni o'zingizning mahsulotingizni menga kerakli darajada yetkazib berish va nima uchun u menga kerakligini anglatishda juda qo'l keladi. Bu faqatgina tadbirkorlarimiz, o'z aytganingizdek, hamma sohada. Rahmat. Yoshlarimiz inglizcha so'zlarni ishlatayotgan paytda, ya'ni o'sha raqobatchi o'rniga competitor, shunaqa paytda hamisha eslayman. People tushunishga harakat qiladi. Ongi bor inson va ongi bor mavjudotlarimiz deb aytdingiz, bu juda ham to'g'ri. Muammo shundan iboratki, aynan notiqlik san'atida eng katta muammo bu bizning qo'rquvlarimiz. Mana shu sahnaga chiqib gapirishdan nihoyatda qo'rqamiz va bu tabiiy hol. Bu narsa bugun yoki kecha paydo bo'lgani yo'q, hali ongimiz kirmasdan turib, millatdan avval hali dinozavrlar paytida endigina odamzod paydo bo'lgan paytda o'z oila a'zolarini qorin to'yg'izish uchun ular qayerga borishardi? Ovga. Va o'sha paytda ularda juda katta qo'rquv bo'lardi, ular bilardi. O'sha ovdan ular qaytib kelmasliklari ham mumkin. Lekin hozirda 21 asr, dinozavrlar ham yo'qolib ketdi, bunaqa ov ham yo'qolib ketdi, lekin nimagadir qo'rquv haligacha bor. Aynan mana shu qo'rquv bizga xalaqit qiladi. Nafaqatgina notiqlik san'atining sirlarini tushunishga, balki umuman hayotiy tarzda. Qayerdan keladi ushbu qo'rquv? Har birimizning ichida ushbu qo'rquv bo'ladi va uni biz maxsus mashg'ulotlar orqali yo'q qilishimiz mumkin. Birinchisi, o'sha demak adrenalin bu bizga keraksiz bo'lgan kuch. Uni qanaqa qilib yo'q qilamiz? Kichik tarzda yugurib yoki trenajyor zalga borib sekin-sekin mana shu adrenalinni o'zimiz chiqarib yuboramiz. Va xudo xolasa sahnaga chiqqan paytimizda u adrenalin bizda nihoyatda kam tarzda qoladi va bunday qo'rquvlar unchalik ko'p bo'lmaydi. Lekin sport zalga borishga agar erinsanglar, menga o'xshab ertalabda yugurishga erinsanglar, unda bitta zo'r, universal va tez yo'li bor. Men sizlarga hozir bu yo'lni video orqali taqdim etmoqchiman. Marhamat, Roshanbek. Hiç kısı yok. Ben bunu okulup raks kemçü seyre bundan nabzor oladı. Andıcan polikasını hareket kıludum, okşamaya kaldı. Rahmat. Şart mı yok yok mu? Lekin adrenalin biti diketadı. O diğer okulup etken de optum. Judayam yordam beradi. Harakat qilinglar, hech bo'lmasa bir marotaba. Agarda bu narsaga professional tarzda qarasangiz, demak, menga o'xshab Amerikani parashutistlar xalqaro assotsiatsiyasining a'zosiga ham aylanishingiz mumkin. Demak, eng birinchi masala bugungi kunda mana shu ma'ruza davomida sizlarga men 3 ta narsani aytib beraman. Videoni o'chirib qo'ysanglar bo'ladi, chalqitmaslik uchun. Demak, bugungi uchrashuvimizda biz sizlar bilan birgalikda notiqlik san'atini 5 sirlari, 10 xatosi va 7 mahoratli tomonlarini bilib olamiz. Shuning uchun bugun ushbu ma'ruzani birinchi qismida mana shu aspektlarni sizlarga aytib berishga harakat qilaman. Ikkinchi qismi esa albatta savol-javoblarga. Demak, notiqlik san'atining eng birinchi siri bu siz sahnaga chiqqan paytingiz. Agarda e'tibor bergan bo'lsanglar, kim o'tgan yilgi ma'ruzamda ishtirok etgan bo'lsa, u yerda men birorta aforizm yoki sitatani keltirgan edim salom berishdan oldin. Agarda bugun e'tibor bergan bo'lsanglar, tarixiy fakt, lekin u albatta tarixiy fakt bugungi uchrashuvimizga o'z aloqasiga ega bo'lishi kerak.
Shuning uchun ham, demak, eng birinchi sirimiz bu assalomdan oldin ishlatiladigan sitata, aforizm va tarixiy faktlar. Bu yerda juda ehtiyotkor bo'lish kerak. Nima uchun? Chunki birinchidan aforizmni o'zi mana shu uchrashuvga to'g'ri kelish kerak. Ikkinchidan agarda mana shu aforizm unchalik qisqa bo'lmasa, uzun bo'lsa, demak, uni effekti uncha yaxshi bo'lmasligi mumkin. Birorta hazil ishlatish mumkin. Albatta, hazil ham mana shu o'rinli bo'lish kerak. Menga juda ham yoqqanda qachondir Yuriy Nikulin, ya'ni sobiq Sovet ittifoqining eng mashhur aktyorlardan biri, ikkinchi jahon urushini veteranlarning oldiga chiqib, o'z ma'ruzasini shunday boshlagan edi. Bir sizlarga anekdot aytib bersam. Amerikada, Nevada'da, sirli poligonda bir Sovet ittifoqiga qarshi bir raketani demek o'rganib chiqib, ushbu raketani demek osmonga uchirish jarayoni boshlangan edi. O'sha paytda darvozaning ustida ikkita qarg'a o'tirgan ekan. Bittasi ikkinchisiga aytibdi: "Mana ko'rasan, mana shu raketa uchmaydi", debdi Sovet ittifoqiga qarab. Ikkinchisi aytibdi: "Albatta uchadi. Uchmaydi, uchadi, uchmaydi, uchadi. Hozir ko'ramiz", debdi. Biroq shu 2-3 soat o'tgandan keyin raketa shunda ko'tarilibdi-yu, haqiqatan ham yerga qarab qulabdi va uchmabdi. Shunda birinchi qarg'a ikkinchisiga aytibdi-ki: "Ko'rdingmi, sani qarg'ishing tegdi", desa ikkinchisi aytibdi-ki: "Sovet ittifoqiga xizmat qilaman", debdi. Demak, Yuriy Nikulin aynan Sovet ittifoqida ikkinchi jahon urushidan keyin qatnashgan o'sha veteranlarga bo'lgan hazili oddiyroq tilda aytganda yedi. Mana shunaqangi yedigan hazillar va tarixiy faktlarni ishlatishga harakat qilish kerak. O'z vaqtida diplomatiya universitetiga borgan paytimda u yerda xuddi shunaqa bir faktor bo'lib qolgan edi. Aynan talabalarni oldiga so'zga chiqishim kerak bo'lgan paytda men shunda post qildim Instagram va Facebooklarga: "Men Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga borib ma'ruza bilan chiqaman", desam, menga ko'pchilik demak savol berishdi: "Aka, o'zi diplomat kim? Diplomatiya nima?" deganda men o'sha demak talabalarga va o'sha yerga tashrif buyurgan demak tinglovchilarga aytdimki, diplomat bu juda bir qiziqarli kasb, uni sizlarga oddiy bir hazil orqali tushuntirib berishga harakat qilaman. Bir kuni krokodil genani yaxshi bilasizlar. Krokodil genani oldiga bir qo'rqinchli kampir bor, Shapaklak degan, o'sha keladi va aytadi: "Gena, xohlaysanmi diplomat bo'lishni?" deydi. Aytdiki: "Albatta xohlayman. Yurman bilan. Hozir yarim soat ichida hammasini senga hal qilib beraman", dedi. Ketdik. "Men axir orzuim bo'lgan", deydi krokodil gena. O'z vaqtida o'z davlatimi, demak, chet elda qiziqishlarini himoya qilish. Deganda Chiburashka aytadiki: "Gena, bu yerda bir gap bor, men sen bilan bora qolay", deydi. Va yarim soatdan keyin Chiburashka aytadiki: "Aytdim-ku senga bu yerda bir gap bor, deb. Biz elchixonaga emas, chimadonlarni ishlab chiqarish bo'yicha fabrikaga keldik", dedi. Demak, diplomat bilan diplomatni o'rtasida albatta farqi bor. Hurmatli do'stlar, demak, so'zga chiqishdan oldin, salomdan oldin sizlarda 1-2 daqiqa bo'ladiki, u daqiqalarni hech qachon qaytara olmaysizlar. Keyin hech qisi yo'q, agarda boshida chiqishim o'xshamagan bo'lsa, o'rtarog'ida yaxshi bo'lib qolar degan fikr bilan yashash bu narsa nihoyatda noto'g'ri. Shuning uchun ham iltimos, aynan boshida, endigina o'sha salomdan oldin 1 daqiqa, 2 daqiqa vaqt ichida yoki aforizm, yoki hazil, yoki qiziqarli tarixiy fakt bilan chiqishga harakat qilinglar va bu bizning eng birinchi sirimiz. Demak, ikkinchi sir. Ikkinchi sirning nomi tajriba. O'z vaqtida men 5-chi sinfgacha oddiy maktabda o'qigan edim. Va 5-chi sinfda men Farg'ona shahridagi eng ko'zga ko'ringan jahon tillari gimnaziyasiga o'qishga kirdim. Mana sindoshim o'tiribdi. Faruq juda ham yaxshi biladiki, u yerda ingliz tili bo'yicha talablar nihoyatda qattiq edi. Nima uchun? Chunki bizda ham, biz o'qigan maktabda ja ingliz tili bo'yicha o'qituvchilarimiz yaxshi edi va 5-sinfda biz bemalol ingliz tilida gaplashardik. Lekin aynan o'sha maktabga kelgan paytimda menda shunaqa muammo bo'lib qolganki, u yerdagi maktab o'quvchilari nafaqatgina bemalol ingliz tilida gaplashgan. Ular har qanday topiklarda bemalol suhbatlashardi. Qani masalan Buyuk Britaniya to'g'risida gapirib berinchi desam, England, Scotland, Wales and Northern Ireland to make one state, the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, bizni tushimizga u paytda kirmas edi 5-chi sinf bolalariga. Mark Twain kim, Shelley kim, Shakespeare kim, New York haqida, London haqida o'sha maktabda men hayron qolganman. Haligi Sergey Zverevning gapi bilan gapirganda Zvezdav shoki bo'lgan.
Nima qilishni bilmay, o'sha paytda qarasam, yo'li faqat bitta ekan. O'sha paytda Farg'onada 3 ta eng kuchli repetitorlar bor edi. Adashmasam, Chagay, Jechenko va Volinskaya. Ularga bo'lgan navbat 37-yilda Germaniyada bepul pivo berilganda ham kamroq edi. U yerga borish muammoli edi. 90-yillarning boshida soatiga 10 dollar berisham, juda hammani ham qo'ldan kelmas edi. Qimmat. Shunda men boshqa yo'lni topdim. Va maktabda hammadan ko'ra ingliz tilida yaxshiroq va mukammal tarzda aksentsiz gaplashishni boshladim. Olimpiadada g'olib bo'lganimdan keyin bolalar va sinfdoshlarim hayron qilgan. Biz tanigan repetitorlarga bormasang, Farg'ona katta shahar emas, boshqa o'tda o'qituvchi yo'q. Bo'lganda biz bilardik. Qanday bilding? Qana qilib sen ingliz tilida olimpiadada yutib mana shunaqa muvaffaqiyatga ega bo'lding? Ularga o'sha paytda aytmadim, hozirda esa o'sha sirni aytishga majburman. O'sha paytda Farg'onada Korpus Mira tashkilotidan ko'plab amerikaliklar yashar edi. O'shalar bilan o'rtoq bo'lib, har kuni ular bilan ko'rishib, men gaplashar edim. O'z tajribamni amalga oshirardim. O'sha yerda ingliz tilida eng asosiy qoida siz gaplashingiz kerak. Nafaqatgina grammatikani o'rganishingiz kerak, nafaqatgina tekstlarni o'rganishingiz kerak, siz albatta gaplashingiz kerak. Endi savol tug'iladi. Ingliz tilidagi gaplash nima-yu? Notiqlik san'atiga bu narsa aloqasi qanaqa o'zi bo'lishi mumkin? Aloqasi nihoyatda ko'p. Agarda siz notiqlik san'ati bo'yicha barcha sirlarni bilmoqchi bo'lsangiz, siz ham iloji boricha maksimal darajada odamlarning oldida chiqib gaplashingiz shart. Qanaqa auditoriya bo'lishdan qat'iy nazar, balkim ota-onalar majlisiga chaqirishgandir. Mahalla yoki mahalla komitasini yig'ilishiga chaqirib qolishgandir. Yoki farzandingizni bog'chasida qanaqadir bir yig'ilish bo'lgandir. Uni farqi yo'q. Eng asosiysi tajriba. Xuddi chet tillarini o'rganayotgan paytda ko'proq gaplashish kerak bo'lsa, notiqlik san'atida ham xuddi shunday. Demak, davrani olib borishga harakat qilish kerak. Qanaqa auditoriya bo'lishdan qat'iy nazar. Mana shu bizning ikkinchi sirimiz, ya'ni tajriba. Endi esa uchinchi sir. Ya'ni qana qilib gapirishni biz bilib oldik. Keyingi masala nimani gapirish kerak? Endi savol tug'iladi. Agarda endigina birorta bastakor bo'lmoqchi bo'lsa, u nimadan boshlaydi? Notalarni o'rganishdan boshlaydi, to'g'rimi? Boshqa yozilgan qo'shiqlarni o'rganishdan boshlaydi. Boshqalarning qo'shiqlarini u albatta nima qiladi? Eshitadi, tinglaydi va o'rganib chiqishga harakat qiladi. Notiqlik san'atida ham xuddi shunday. Siz ham eshitganingizni qanaqadir bir qiziqarli voqea eshitib qoldingiz. Okay, o'sha bundan oldin aytib o'tgan Nelson Mandela haqida eshitib qoldingiz. Birinchi navbatda mana shu eshitganingizni o'zingizga o'zingiz aytib berishingiz kerak, oynaga qarab. Yoqsagina keyin video orqali bu narsani yozishingiz kerak. Shu ham yoqsa, ya'ni hamma kamchiligingizni siz o'zingiz ko'rishingiz kerak. Bizga yoqmaydi, biz shunaqa bir mavjudotimizki, bizga kritika yoqmaydi. Men yo'q, xafa bo'lmadim degan qaramasdan xafa bo'lamiz. Del Carnegie hali 100 yil oldin juda to'g'ri gap gapirgan. Haqiqat afsuski tuqqaningga ham yoqmas ekan. Shuning uchun bu haqiqatni biz o'zimiz ko'rishimiz kerak. Aynan o'sha video orqali va oyna orqali. O'sha paytda agar men juda ham ko'p qo'llarimni aylantirayotgan bo'lsam, bu narsani menga Husan aka Mamasaidov emas, balkim o'zim bilib olib tushunishimga harakat qilishim kerak. Oynadagi video yaxshi chiqdimi, demak o'rtoqlarimga bilgan voqeani aytib berishga harakat qilishim kerak. Endi kim nechinchi yilda tug'ilgan bilmadim, menimcha agarda 90-yillarni boshida kim menga o'xshab maktabga borgan bo'lsa, o'sha paytda Meksikanichi mashhur seriallar chiqib ketgan edi. Bogatay тоже плачет, просто Мария, если ты бусын, мы знаем, что мы что-то уйдем. Уже просто Мария, деги, Виктория Руфас, Лос-Анджелес, так орган, поэтому, да, мы на этом кимен, Узбекистан, нам брам, с изжатий из яшкора, мы сам Узбекистан, мы на сериалом курочка, мы что-то давали там барам, да, пхайрам, хайрам. Демек, уже поэтому, без сериала на короб, кичкурун, демек, кичкурун сериала на короб, иртелеп, мы это пики, я нам сда, хамма болан, ехвалеп, мы это берард. Хосе Игнасио, нам это Viktor Karenin nimani gapirdi? Rita qana qilib shapaloq urdi Karbinga qarab. O'shalarning hammasini men aytib berardim. Menga juda ham yordam bergan shu narsa. Keyinchalik o'sha yuqori sinflarga o'tgan paytimizda birorta kitobni o'qiganimizdan keyin biz bola bilan yig'ilishib, o'sha kitobni muhokama qilardik. Va bu juda zo'r tajriba bo'lgan. Bu degani, agarda siz biror narsani bilsangiz, bu albatta yaxshi.
Lekin bilganingizni boshqalarga aytib bermasangiz, bu demak juda ham katta xato va sizni bilganingizga u befoyda. O'rtoqlarga chiqib gapirishdan oldin o'sha oynani oldida va video orqali gapirayotganda maksimal darajada og'izlaringizni qimillatib, mana shu lavlaringizni qimillasinki, siz tushunishingiz kerak gapirayotganingizni. O'sha paytda keyingi sirlar ham paydo bo'ladi, ya'ni shu entuziazm, mimika va boshqasi. Ya'ni bir kuni Nelson Mandela Jorj Bush bilan ko'rishgan paytda shuni gapiribdi-ku, hammaga yoqibdi. Jurnalist ekan turib o'rnidan qarsa ishlagan, keyin yaxshi bo'lgan. Keyin Jorj Bush aytgan, yaxshi gapdi desa, qog'ozim gapirsa bo'lar ekan desa, shunaqa. Shunaqa. Yaxshimi? Lavni maksimal darajada biz qimirlatib gapirishimiz kerak. Nelson Mandela Jorj Bush bilan ko'rishgan paytda shunday voqea bo'lgan edi. Bu juda ham oson, agarda shu narsani sizlar demak, o'zingizga bir dastur qilib olib, o'rtog'ingizlar bilan birga repetitsiya qilsanglar. Endi bu narsada masalan aktyorlarda ham xuddi shunday. Nima deb o'ylaysizlar? Shunda zo'r dunyo tanigan aktyorlar bitadi chiqib, o'sha kameraning oldida o'z rolini ijro etishadi deb o'ylaysizlarmi? Albatta yo'q. Bu narsaga ular xuddi bizga o'xshagan ikkita qo'li bor, ikkita oyog'i bor, shundoqina bitta boshi bor, oddiygina insonlar. Ular nima qilishadi? Tayyorgarlik qilishadi. Va juda ko'p marotaba dubllar yozishadi, juda ko'p xatolar qilishadi. Jackie Chan kinolarini ko'rsanglar bilasizlar, oxirida hali o'xshamay qolgan joylar deb qo'yishadi. Ha, marhamat. Demak, biz ham bemalol adashishga haqqimiz bor. O'z vaqtida Londonda o'qiyotgan paytimda men Harry Potter kinosida rol ijro etgan Imelda Staunton bilan tanishganman, aktrisa bilan. Ular professor Dolores Jane Umbridge rolini ijro etgan va hozirda The Crown serialida qirolicha rolini ijro etmoqdalar. Ular bilan ko'rishgan paytimda ular aytib berishdiki, "Maytim, shu Hogwartsdagi chiqishingizda shunaqa chiroyli gapirgansiz." Rosa yoqqan desam, "Voy, bilasim nechta dubl bo'lgan?" dedi. Birinchidan, ikkinchidan bu kinodan oldin men Maya ujasdagi nyanya har xil komediyalarda chiqqanman-da va o'tdagi aktyorlar menga o'sha yoshligidagi kulgili aktrisaga qandoq munosabatda bo'lgan bo'lsa, xuddi shunda nazariga ham tushmagandi. U yerda u jahildor haligi terrorist ayolni o'ynagan-ku o'tdi. Dumbledore ham ishdan olib tashlagan, ko'pchilikni qana qilib qiynoqlarga solgan. Men dedi, rolga kirisha olmayapman chunki atrofdagilar kulyapti dedi. Chunki o'sha rollarimni eslagan holda rosa qiynaldim dedi. Biz esa sizlar bilan tayyor produktni ko'rdik. Qalik Hogwartsga chiqib, chiroyli gapirganda. Thank you, headmaster, for those kind words of welcome. Although every headmaster tried to give something new and that historic school, but progress for the sake of progress must be discouraged. Let us preserve what can be preserved, perfect what can be perfected and ought to be practicing prohibited. Chiroyli gapirgan, bizga bu narsa chiroyli tuyulgan, lekin uni ortidan qanaqa mashaqqatlar bo'lganini faqatgina Imelda Staunton va rejissyorlar biladi xolos. Demak, biz sizlar bilan oddiy insonlarmiz va Imelda Stauntondan umuman farqli tomonimiz yo'q. Bu degani adashishga haqqimiz bor va ko'proq repetitsiya qilishga ham haqqimiz bor. Keyingi 5-chi, demak 4-chi sirimiz bu yaxshi xotira. Qachon yaxshi xotira bo'lishi mumkin? Juda ko'p yoshlarimizdan eshitamanki, "Menda shu xotira masalasida muammo. Tez esimda qolmaydi. Nima qilsam bo'lar ekan?" deb aytishadi. Endi kimdir haligi ribijir, balig'i yog'larni ichishga harakat qiladi, qanaqadir bir mashg'ulotlar qilishga harakat qilishadi, lekin buni eng oddiy siri bor. Menimcha hammamiz maktabda o'qiganmiz, to'g'rimi? Uy vazifani tayyorlayotgan paytda, ayniqsa gumanitar fanlardan, o'sha geografiyadan deylik, ayniqsa adabiyotdan biz nima qilardik? Uy vazifani tayyorlayotgan paytda bilardik, ertaga agar o'qituvchi so'rab qolsa nima qilardik? Kim aytdi shpargalka qilish? Kim qanaqa shpargalka bilan sizlar sahna doskaga chiqqan paytingizda hech qaysi shpargalka yordam bermaydi, agar albatta o'qituvchini beliga o'sha yozuvni yopishtirib qo'ymagan bo'lsanglar. Nima qilardik? Takrorlardik. Ko'p marotaba takrorlardik. O'zimiz tushunmagan bo'lsak ham, lekin takrorlardikki, hech bo'lmasa shu erta ikki baho olib qolmang, o'qituvchim so'rasa. Notiqlik san'atida ham xuddi shunday. Sizga siz tayyorlagan yoki sizga tayyorlab berishgan tekstlarni siz ko'p marotaba o'qib, tayyorgarlik qilishingiz kerak.
sitatlar bo'yicha, faktlar bo'yicha, aynan raqamlar bo'yicha faqatgina qaytarish. Eng zo'r va ishlaydigan metod aynan shu. Ya'ni 4-sirimiz bu yaxshi xotira va xotiraning eng asosiy siri bu qaytarish. Hech muammoli yoki qiyin joyi yo'q. Endi 5-sirimiz bu entuziazm. O'z vaqtida men Frank Betcher degan insonni bir kitobini o'qib qolgan edim. Ya'ni kecha mag'lubiyatga uchragan inson bugun esa eng ko'zga ko'ringan tadbirkor degan kitobni o'qigan edim. U kitob nima haqidaligi hozirda hamma detallar esimda yo'q, lekin kitobni bosh qahramoni oddiygina inson bo'la turib eng zo'r tadbirkor bo'lib ketgani, chunki u entuziazm bilan chiqib o'z ma'ruzalarini taqdim etardi. Bu narsa esimda bor. Ya'ni shunchalik entuziazm bizni har bir chiqishimizga yordam berishi mumkin. Mana shu metodni o'z vaqtida James Humes o'z kitobida ko'rsatgan edi. Bu James Humes agar kitobni o'qimagan bo'lsangiz, men sizlarga juda ham tavsiya qilaman. Demak, buyuk oratorlarning sirlari Winston Churchillga o'xshab gapir va Abraham Lincolnga o'xshab o'zini tut degan kitobda ham alohida mana shu entuziazmga o'z fikrlarini bildirgan edi. O'z vaqtida 1960-yil 26-sentyabrda Kubaning rahbari Fidel Castro Nyu-Yorkka, Amerika Qo'shma Shtatlariga, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga kelib 4 soat u 29 daqiqa davomida gapirgan edi. Ma'ruzasi agarda juda ham qiziqarli deb o'ylasangiz, juda bir unchalik qiziqarsiz bir ma'ruza bo'lgan, ya'ni qachonki qaroqchilik falsafasini biz yo'q qilsak, shundagina urush falsafasini yo'q qilishimiz mumkin. Bitta ham prezident o'sha paytda 100 dan ortiq prezident o'tirgan, turib ketib qolmagan. Turib ketsa bo'lardi. Bilasizlar, 59-yilda Kubada qo'rqinchli revolyutsiya bo'lgan va ko'pchilik butun jahon hamjamiyati uni tan olmagandi. Bemalol o'rnidan turib ketsa bo'lardi. O'rnidan turib ketishmagan. Chunki Fidel Castro shunaqa zo'r orator bo'lganki, u entuziazm barcha sirlarini shunaqa chuqur bilganki, 4 soat u 29 daqiqa davomida hamma qimillamasdan o'tirgan va natijada u rekord Guinness kitobiga kirgan. Mana sizlarga entuziazm. Demak, agarda biz nafaqatgina qiziqarli gapirishni, balkim entuziazm bilan gapirishni o'rganadigan bo'lsak, demak, bizni gaplarimiz barchaga tushunarli bo'ladi va esda qolarli bo'ladi. Balkim Fidel Castrodan keyin aynan siz rekord Guinness kitobiga kirishingiz mumkin. Bu 5-sir edi. Endi sirlarni tugatamiz. O'zi sir deganda o'zi shu narsani esingizda bo'lsinki, sir degani bu nafaqatgina birorta qiziqarli ma'lumot, uni albatta tatbiq etish kerak real hayotda. Chunki boksyorlikning sirlari ham bor-da, masalan, mana boksyor o'rtoqlarim juda ham ko'p, ayniqsa Shahram G'iyosov. U menga hamisha o'z boksyorlik sirlarini aytib beradi. Lekin men u sirlarni shu kungacha ishlatmadim va ishlatmayman degan umiddaman. Lekin sir qachongacha sirni natijasi zo'r bo'ladi? Agarda siz o'sha bilgan siringizni real hayotda tatbiq etishga harakat qilsangiz. Demak, bundan oldin aytib o'tgan 5 sirni albatta praktika qilib, ko'p marotaba repetitsiya qilishga harakat qilib ko'ringlar. Kelishdikmi? Demak, keyingi navbat bu xatolar. Qanaqa xatolarga oratorlar, qanaqa xatolarga ular duch kelishi mumkin, chunki bu xatolardan hammamiz o'tganmiz. Bu xatodan men o'tmayman. Menda bunaqa muammolar bo'lmaydi degan odamga men hamisha aytamanki, albatta bo'ladi. O'zi xatolarsiz, muammolarsiz bizning hayotimiz nihoyatda zerikarli bo'lishi mumkin. Mana eng hurmat qiladigan hind filosoflaridan biri Sri Aurobindo o'z vaqtida shunday degandi. Agarda hayotingizda xato va muammolar bo'lmasa, demak siz hayotingiz nihoyatda qiziqarsiz bo'ladi, siz murda ekansiz. Aytadi Sri Aurobindo, umuman siz xatolaringiz va muammolaringiz bo'lmaydigan bo'lsa, har ehtimolga qarshi yurak urishingizni tekshirib ko'ring. Demak, albatta xatolar bor va bu narsaga minimal tarzda, ya'ni vahima bilan qaramaslikka harakat qilishimiz kerak. Demak, eng birinchisi. Endigina oratorlik mahoratini chuqur o'rganmoqchi bo'lib so'zga chiqqan insonlarda shunday narsa bo'lishi mumkinki, ular gapirayotgan gapiga ishonmasligi mumkin. Ya'ni chiqib assalomu alaykum,
sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Xursandmi? O'zi ham sezmayapti xursandligini. Atrofdagilar tushunadimi xursandligini? Albatta yo'q. Endi bu savol tug'iladi. Axir u ham inson-ku, birinchi marta chiqqandir balkim sahnaga, to'g'ri. Shunaqa paytda hech bo'lmasa yolg'on gapirmaslik kerak. Aytish kerakki, bilasizmi, bugun men uchun hayotimdagi eng unutilmas va hayajonga to'la bo'lgan kun. Lekin men harakat qilaman. Shunda auditoriya biladiki, sizda hayajon bor, lekin siz hech bo'lmasa rostni gapirdingiz. Ba'zi bir bizni, demak, tanishlarimizga qarab, misol uchun barchangizni ko'rib turganimizdan xursandmiz dedik. Qo'zlar ko'rib gapiryapti u xursandchiligini. Qayerda u xursandchilik, men hech tushunmayman. Ha, bu yoqda ekan xursand bo'layotgan odamlar. Shuning uchun bu narsaga ham albatta e'tibor berish kerak. Agarda siz xursand bo'layotgan bo'lsangiz, demak, xursandchilik bilan shu narsani ko'rsatib berishga harakat qilish kerak. Bu eng birinchi xato. Ikkinchisi, hech qachon hech kimga hisobot bermang. Sahnaga chiqdingizmi? Bilasizlar, men birinchi marta chiqishimda, shuning uchun menimcha bugun agar yaxshiroq gapira olmasam, meni kechiringlar. Maylimi, oldindan uzrim so'rab qo'y. Degan narsa bu eng katta xato. Kechirmaydi ular. Xudo faqat hammasan kechirishi mumkin, ular kechirmaydi. Kechirmaydi ular sizga. Shuning uchun hech kim oldida hisobot bermanglar. Agarda siz haqiqatan ham tajribaga kam bo'lgan orator bo'lgan bo'lsangiz, bu narsani faqat siz va Xudo bilish kerak, boshqa hech kim. Va hech kim oldida hech qachon bu masalada hisobot bermang. Uchinchisi, uzr so'rash. Ya'ni ikkinchi xatodan uchinchi xatoga kirib kelyapmiz va ikkalasining o'rtasida juda ham ko'p o'xshab ketadigan qismlar bor. Tushunyapsizlar? Va to'rtinchisi, nihoyatda oddiy, oson va qiyin desa ham bo'ladi bir vaqt o'zida. Bu bizning qoshlarimiz. Biz qo'llarimiz bilan chiroyli gestikulyatsiyalar qilishimiz mumkin, mimikalar qilishimiz mumkin, lekin hattoki ko'zlarimiz, misol uchun, har qanday odamning ko'zi bu albatta uni ko'nglini oynasi, to'g'rimi? Lekin siz meni ko'zimni hozir ko'rmayapsiz-ku, chunki men ko'zingizni taqib oldim, lekin umuman siz misol uchun ko'zlarim unchalik yaxshi ko'rmayapsiz. Shuning uchun men demak, qanaqa qilib xijolat bo'layotganimni siz bilmasligingiz ham mumkin. Lekin siz bu narsani baribir bilishingiz mumkin. Meni qoshlarimga qarab. Agarda qoshlarimiz domik simon yoki kimda qimlayotgan bo'lsa, auditoriya tez deyilib bilib oladiki, biz o'zimizga ishonmayapmiz. Bizda tajribamiz yo'q. Biz yaqinda shu ishni boshlaganmiz va balki bu narsa bizga kerak emas. Kimdir iltimos qilgandir, deyil, iltimos, chiqish qilib bering deb. Balki shunaqa bo'lsa ham, bu narsani biz bildirmasligimiz kerak. Shuning uchun oynani oldida repetitsiya qilayotgan paytingizda albatta qoshingizga e'tibor beringlar. Ya'ni uycha simon bunda bo'lmasin. Qanchalik qoshingiz to'g'ri bo'lsa, gapirayotgan paytingizda, demak, shunchalik auditoriya sizlarga ishonishi mumkin. Keyingisi, agarda chiqishingizda yumor bo'lmasa, hazil bo'lmasa. Lekin hazilda nihoyat ehtiyot bo'lish kerak. Nima deb o'ylaysizlar, qaysi yo'nalishda, qaysi mavzuda hech qachon hazil qilib bo'lmaydi? Marhamat. Din. To'g'ri. Har qanday din. Islom dini, xristian, yudaizm, budizm, kalvinizm, luteranstvo, farqi yo'q. Hech qaysi din bo'yicha hech qachon hazil qilib bo'lmaydi. Va qolaversa, hech qaysi din bu dunyoda reklamaga muhtoj emas. Yaxshi. Qaysi ikkinchi mavzu bo'yicha hech qachon hazil qilib bo'lmaydi? Shaxsiy hayot. To'ppa-to'g'ri. Nima uchun? Jorj Kuni aytganidek, shaxsiy hayot o'z nomi bilan aytib qo'yibdi. Aynan shaxsiy. Hammada u har xil bo'lishi mumkin. Okay, uchinchisi. Juda ham yaxshi. Jismoniy nuqsonni ham shaxsiy masalaga kiritib yuborishimiz mumkin. Bu juda katta ahamiyatga ega, o'sha podpunktlardan biri. Chunki odamda haqiqatan shu jismoniy nuqson bo'lishi mumkin. Va siz mana shu hazil qila turib, men chesimdan chiqmaydi, bir tanishim shunaqa hazil qilgan edi. So'zga chiqishdan oldin, shunda salom berishdan oldin aytganki, bir kuni bir shifokor palataga kiradi va patsientga aytadiki, sizga nisbatan ikkita yangiligim bor. Biri yaxshi, biri yomon. Qaysi biridan boshlaydi desa, patsient aytadiki, iltimos yomondan boshlang. Ha, unda mayli. Bilasizmi, biz tasodifan bilmagan holda sog'lom oyog'ingizni kesib qo'yibmiz.
nima qilaman? Hech qisi yo'q, yaxshi yangiligimiz bor. Kasal oyog'ingizni davosi bor. O'sha yerda e'tibor bermaganki, birinchi ryadda o'sha invalid kolyaskalarda o'tirishibdi, odamlar oyog'i yo'q. Hech bo'lmasa e'tibor berish kerak-ku. Ular bo'lmagan taqdirda ham. Mana hozir YouTube orqali ushbu videolarni ko'rishyapti. Balki o'sha videoni aynan shunaqa nuqsoni bor odamlar ko'rayotgandir. Ularning dili og'rimaydimi? Shuning uchun juda ham to'g'ri mavzuni aytib o'tdingiz. O'sha shaxsiy nuqsonlik bo'yicha biz hech qachon, hech qaysi tarzda hazil qilib o'tirmasligimiz kerak. Uchinchisi shaxsiy kirib ketadi ota-ona ham, to'ppa-to'g'ri kimdir ota-onasi o'tib ketgan bo'lishi mumkin va ota-onalar bilan bog'liq bo'lgan o'sha hazillarni ham minimal tarzda qilsanglar yomon bo'lmaydi. Uchinchisi kim millat deb aytib o'tdi? Yaxshi, nima gap? Mikrofonga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Neorasizm dedi, o'shanga yetdim. Neorasizm, ya'ni Black Lives Matter. Yes. Rahmat. A nima uchun? Odamni ko'ngliga tegishi mumkin-da. Sen qorasan yoki reklamalarda misol uchun ishlatib bo'lmaydi bu narsalarni. Shuning uchun Rahmat. Demak, Amerikada ushbu pensiyalar bo'lgan paytda Black Lives Matterda agarda Mr. Otabek TV kanalini ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha demak, pensiyalarni men yoritdim, qatnashmadim, yoritdim. Bu ham katta farqli tomoni bor. O'sha paytda men ko'rdimki, haqiqatan ham aynan o'sha mavzudagi o'sha mavzuni o'zi juda nozik va bu mavzuda hazil qilib o'tirish bu noo'rin va noto'g'ri. Demak, hazil masalasida biz bilib olishimiz kerakki, shaxsiy masalada mumkin emas, diniy masalada mumkin emas, millat bilan, irq bilan bog'liq bo'lgan mavzuda yo'nalishda hazil qilish mumkin emas, iltimos. Qolgan misol uchun hazillar ham, misol uchun haliga noo'rin hazillar ham bo'lishi mumkin. Mana Uchqunbek bu yerda o'tiribdi, tadbirkorimiz. Bir biznes forumda ular bilan birgalikda qatnashganmiz 2019-yilda va o'sha yerda hech ismdan chiqmaydi bir tadbirkor chiqib o'z demak til markazini reklama qilgan edi. Va shundoqana katta qilib afishani ilib qo'yibdi. U yerda qora tanli yigit shunda turibdi, pastda yozilgan. Shu qoravoy bilan bemalol ingliz tilida gapirmoqchimisan? Demak, bizni markazimizga kel deb yozib qo'yibdi. Men bu hozirlik tushunmadim biroz. Amerikada bu mana Muborak Patoshpolatov bilanlar Washingtonda yashaydilar. 5 yil federal qamoq. Agar immigrant bo'lsangiz, deportatsiya. To'g'ri qiladi. Shuni hazilim qiladim. Shuning uchun, demak, hazil qilishda biz ehtiyotkorona munosabat bildirishimiz shart. Keyingi 7-chi xatoimiz. Hamma narsani bilishimiz va bilimdon bo'lishimiz. Balkim biz juda ham aqllidirmiz. Lekin hamma narsani ham bilavermaymiz-ku. Shu narsani agarda siz har safar o'z chiqishlaringizda ko'rsatsangiz, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Qolaversa, kamtarlik nafaqatgina ayol kishilarga, ba'zi bir erkak kishilarga ham yarashadi. Demak, hamma narsani bilishingiz ham bu unchalik to'g'ri emas. Endi ba'zida bu masalada faqat ehtiyotkorona fikr bildirish kerak. Men endigina o'sha 10 yil oldin yurist bo'la turib barcha kinolarda rol ijro etganimda bir kuni bir ko'rsatuvga taklif qilishgan, men bilmagan edim. Aynan shu ko'rsatuvni boshlovchisi hamma taklif qilgan san'atkorlarning ustidan kulib, ularga provokatsion savol berib, juda chiroyli tarzda ishlamas ekan. Men u narsani bilmas edim. U paytda YouTube yo'q edi va men ham shu ko'rsatuvga tashrif buyurganman va eng birinchi savolini atakadan boshlagan. Otabek aka, o'zbek xalq maqollariga munosabatingiz? Albatta zo'r, men juda ham maqolani yaxshi ko'raman, ayniqsa ularni ingliz, o'zbek, rus, fransuz, ispan analoglarini topgan holda har qanday odam bilan gaplashayotgan paytingizda ham ja haligi kelinlar qo'zg'olondagi maqol chikalinga o'xshamasak ham, lekin ba'zi bir o'sha o'rinli maqollar bo'lsa, albatta ularni ishlatishga harakat qilaman. Unda savol, nima uchun siz o'zbek xalq maqollariga amal qilmaysiz? Sal aniqroq gapirsangiz desam, xalqimizda shunday maqol bor. Ikkita quyonni ortidan yursang, bittasiga yetolmaysan-ku. Siz ham aktyorlikni, ham yuridik sohani eplab bir vaqtda yurmoqchisiz. Qanaqasiga? Men aytdim, siz boshqa o'zbek xalq maqolini unutib qo'yibsiz. Aqlli buzoq ikkita onani emadi. Eplasi uchinchisini ham. Ya'ni bu yerda ham agarda o'sha
bilimdonligingizni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, hech bo'lmasa buni o'sha qog'ozga o'rab, yumor bilan albatta javob berishga harakat qilishimiz kerak. Va agarda biror narsani bilmasak, bu muammo emas. Shunday bir bizda holat bo'lganki, mana kursdoshim domlamizga falsafa bo'yicha domlamizga u domlamiz hamma narsani hamisha bilardi. Hamma narsani bilardi va eng uni yaxshi ko'rgan gapi men hamma narsani bilaman derdi. Va bir kuni o'sha kursdoshim unga aytib qo'ygan. Kechirasiz, bir Wilsbury degan olim bo'lgan ekan. O'shani falsafasi bo'yicha nima deya olasiz? Domla desa, "A, uni falsafasi bunda, bunda, bunda" deb aytgan. U Wilsbury degan olim hech qachon bo'lmagan, hali tug'ilmagan o'zi. Demak, agarda biz bu narsani bilmasak, Wilsbury kechirasiz, men u bo'yicha xabarim yo'q ekan, balkim siz bilganlaringiz bizga aytib berasiz. Bir narsani bilmaslik bu katta uyat emas. Lekin yolg'on aytish va o'zingizni bilimdonlikka solish ayniqsa notiqlik san'atida. Bu juda noto'g'ri. Mana oyimi yaqin qadrdonlar o'tirishibdi, Firzipa va Mubarakapa. Nima uchun men ularni keltiryapman? Chunki mana oyim o'z vaqtida shu misolni men keltirgandilar. Bir Olga Jalalovna degan bir inson bo'lgan ekan. Dom kulturini boshlig'i. U ayol ham shunaqacha bilimdon ekan va bir kuni ular demak bir ijodiy uchrashuvga kelishgan ekan. Yerovash jurnalini bilasizlar, Boris Grachevskiy yaqinda rahmatli bo'lib ketdi. O'sha odam kelgan va ijodiy uchrashuv o'tkazgan. Demak, Yerovash jurnali o'sha demak, video jurnal bilasizlar haligi kulgili holat, kulgili vaziyatlar bilan va o'sha yerda hammasi o'tirishgan, uchrashuv boshlanishidan oldin. Va bir inson demak, Olga Jalalovna qarab, "Olga Jalalovna, siz Yerovash jurnaliga obuna bo'lganmisiz?" desa, "Albatta, 3 yilga vperyod" degan. Va keyin 1 daqiqadan keyin Grachevskiy kirib kelib, "Marhamat, mana video jurnalim. V jurnali Yerovash papa ra para papa" boshlanib ketgan. Olga Jalalovna menimcha unchalik xursand bo'lmaganlar. Demak, biz bir narsani bilmasak, tan olish ham bu ham san'at. Kelishdikmi? Keyingi masala. Ya'ni 8-chi xatoimiz. 8-chi xatoni aytishdan oldin menda bir tashkiliy savol bor edi. Ravshanbek, yana bizda qancha vaqt bor? Pauza kecham. Coffee break kecham. Soat 8 da coffee break. Rahmat. Demak, keyingisi bu bezovtalik. Albatta siz bezovta bo'lasiz. Siz tirik jonsiz. Lekin o'sha bezovtalikni ko'rsatmaslik bu ham o'sha notiqlik san'atini eng asosiy xatolaridan biri. Agarda siz mana chiqdingiz. Mana chaqirishdi Otabek Vahkamovga navbat. Chiqdim. Assalomu alaykum. Biz bugun hali notiqlik san'ati bo'yicha o'rganamiz de sirlarini. Ana hali nima? Notiqlik san'ati bo'yicha yaxshi narsa deb o'zim. Men sizlarga hozir hamma faktlarni aytib berishga harakat qilaman. Haliga kimga yoqadi? Albatta biz bezovta bo'lamiz. Shu yerga kelishimdan oldin mana olib kelgan inson har xil menga kerakli bo'lgan savollar berdilar. Lekin shu ma'ruzaga tegishli emas. Yaxshigina bo'kirib berishga to'g'ri keldi. Iltimos chalg'itmang dedim. Ha, nechinchi marta chiqishingiz dedi. Yo'q, gapim emas. Amerikalik aktyor Will Smith yaxshi gap bo'lgan. Agarda siz o'z talantingiz, mahoratingiz bilan suv iste'mol qilsangiz, bir kunmas bir kun albatta jazosini olasiz. Albatta talant bu yaxshi, hali tayyorgarlik qilmasdan shundoqqina chiqib gapirish bu zo'r. Birinchi marta o'xshashi mumkin, ikkinchi marta o'xshashi mumkin, uchinchi marta albatta o'xshamaydi va siz o'sha sharmanda bo'lganingiz umringiz oxirigacha qoladi. Chunki Dale Carnegie o'z vaqtida aytgan, obro'ni biz yillar davomida yig'amiz va bir daqiqa davomida yo'qotishimiz mumkin. Va aynan o'sha obro'ni yig'ayotgan paytimizda biz shunaqa jarayonga yetib qolamizki, obro' keyin bizga ishlaydi. Va o'sha paytda obro' bizga ishlayotgan paytda mana shunaqangi mas'uliyatsizligimiz bizga pand berib qolishi mumkin. Shuning uchun ham 8-chi sirimiz, ya'ni bezovtalikni, oshiqcha bezovtalikni biz unutib qo'ymasligimiz kerak. Keyingisi bir xil tarzda gapirish. Kerakli udareniyalar deymiz. Ya'ni har qanday so'zlarga, harflarga, yillarga, familiyalarga, statistika ma'lumotlariga e'tibor qilgan paytimizda biz albatta shunaqa tarzda gapirishimiz kerakki, bu narsa bir xil tarzda bo'lib qolmasligi kerak. Sher aytasizmi?
sitata aytasizmi? Albatta, o'sha kerakli urg'ularni ishlatishga harakat qilish kerak. Ba'zida biz birorta tilni bilmasligimiz mumkin, lekin o'sha tildan biz birorta aforizm va sitatani keltirishimiz mumkin. O'sha paytda kerakli urg'uni berish kerakmi yoki yo'qmi, nima deb o'ylaysizlar? Biz u tilni bilmaymiz-ku, biz tushunmaymiz-ku. Masalan, o'z vaqtida shunday Platon aytgan edi: "Avigus Platus et ave avigus veritas." Ya'ni Platon do'stim, lekin haqiqat baribir ustundir. Mana o'zbek tilida aytganim, mana kerakli o'sha joylarga urg'uni berdim. Lekin latin tilida men tushunmayapman-ku oxirgacha ular nima deyotganini. Urg'u berishim kerakmi yoki yo'q, nima deb o'ylaysizlar? A? Bu yerda nima gapirayotganimiz emas, qana qilib gapirayotganimiz eng asosiysi. Ya'ni avigus platos et ave avigus veritas. Berish kerakmi? Tak, kim o'ylaydiki, biz bilmagan chet tilida aforizm va sitatalarni ishlatgan paytimizda kerakli urg'ularni berishimiz kerak? Qo'llarni ko'taringlar. Bermasligimiz kerak. Qolganlar Shvetsariya va Turkmanistonga o'xshab betarafmi deyman? 50-50. Albatta berish kerak. Men hozirda Nyu-Yorkda ko'plab, demak, Samarqand va Buxoro to'ylarini olib boraman va tojik tilini o'rganishni boshladim. Lekin bu degani bemalol tojik tilida gapiraman degani emas. To'y boshlanishidan oldin men birorta tojikcha she'r bilan odamlarni e'tiborini o'zimga qaratmoqchiman. O'sha paytda agar o'sha she'rni men kerakli urg'ular bilan bermasam, menimcha kerakli effekt ham bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ham hozirda o'sha so'zga chiqishimdan oldin ja har bir so'zini tushunmasam ham gapirayotgan she'rman. Lekin xuddi tushungandek aytib ketishim kerak. Az nomi man salom, ba nomi azizi tu. Daruy hosu om kalami azizi tu, az hardami hayati gurizani man durut, bar subhi arjimandu, ba shami azizi tu. Endi bu narsani agarda kerakli urg'ular bilan bermasam, ayniqsa to'yda, bu narsa umuman ishlamaydi. Shuncha yodlaganlarim shundoqini ketadi. Demak, biz hech qachon oddigina gapirmasligimiz kerak. Qanaqa tilda gapirishimizdan qat'iy nazar, kerakli urg'uni berishimiz shart. Va bu borada, bu albatta boshqa mavzu, lekin bir og'iz sizlarga aytib qo'yaman. Chet tillarni o'rganayotgan paytimizda ko'pchilik aytadiki, birorta chet tilni o'rgandimmi? So'z boyligi, grammatika, orfoepika, morfologiya, idiomalar, ularni o'rganamanda bo'ldi, yetadi. Lekin aksentni unutib qo'yishadi. Har qanday tilni o'rganayotgan paytingizlarda agarda o'sha odamlar qanday aksentda gapirishayotgan bo'lsa, o'shani ham agar o'rganib qo'ysanglar, birinchidan o'zingizlar mazza qilasizlar. Ikkinchidan o'sha odamlar bilan ko'rishgan paytingizlarda, o'sha xalqning vakillari bilan ko'rishgan paytingizlarda sizlarga bo'lgan e'tibor umuman boshqacha bo'ladi. Men ingliz tilida maktabdan keyin Buyuk Britaniyada, Oxford va Londonda o'rganganman, shuning uchun menda Britaniya aksenti. Amerikaga ko'chib kelgan paytimda quloqlarim shundoqqina hali so'lib ketgan, amerikaliklarni siniq aksentini eshitgan paytimda. Shunda o'rtoqlarim aytadiki, "Voy, anovi Angliya qirolichasiga o'xshab gapirasan. Bo'ldi, mana American style, we need the American style," dedi. Yo'q. Mana 5 yil o'tdiki, menda haligacha shu Britaniya aksenti va men uni yo'qotish niyatim yo'q. Menga o'rtoqlarim aytadiki, "Xuddi dedi, Angliyani bir kolxozdan kelib qolgandeksan," dedi. Shunaqa aksenting, hech qisi yo'q deyman. Lekin amerikalik o'rtoqlarimga juda ham yoqadi. Bir Robert degan o'rtog'im bor, juda ham yaqin Wall Street'da ishlaydi. Aytadiki, "Bilasanmi, men 3 avlod tug'ilganmiz Amerikada, lekin biz nimagadir yaxshi gapirsa ingliz tilini." Men, "Yo, Robert, men sizlardan hech qachon yaxshiroq gaplasha olmayman ingliz tilida, chunki bu mani ona tilim emas. Lekin mani aksentim to'g'ri. Muammo shunda." Demak, iltimos, hech bo'lmasa o'z chiqishingizlarda notiqlik san'atida birorta boshqa chet tilidan sitata keltiryapsizlarmi? U sitatani yaxshi tushunmayapsizlarmi? O'sha gapira olmayapsizlarmi? Chunki u sizlarning tilingiz emas. Harakat qilinglar, o'sha native speaker, ya'ni o'sha millatni vakilini topib, sizlarga to'g'ri aksent qo'yib bersin. Hech bo'lmasa mana shu sitatada. O'sha paytda chiroyli bo'ladi. Shunda people hammasini
şunu yetadi. Kelishdingmi? Demek, hurmatli dostlar, yana ozgina vaqtimiz bor. Hozirda sizlar bilan birgalikda men notiqlik san'atini 10 ta xatosini gapirib bo'ldim. Shu 10 ta xatodan qaysi biri eng jiddiy? Qaysinisini sizlar uchratgansizlar? Marhamat. Savol sizlarga. Kim qaysi xatoni uchratgan? Qaysi xatoga u duch kelgan? Marhamat. Mikrofon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi men 15 yildan oshiq tadbirkorlik faoliyatimni ko'rganmanki, shuning uchun aniqsa shu Toshkent shahrida faoliyat olib boraman. Ko'pchilik tadbirkorlarimiz o'zbek-ruscha aralashtirib gapirishadi. Bu eng katta qo'pol xato. Men harakat qilamanki, umuman rus tilida gaplashsa, rus tilida javob berishga harakat qilaman. O'zbek tilida murojaat bo'lganda faqat o'zbek tilida gaplashishga. Ikki xil til aralashtirib gapirishtirish, tak shu pastarayus bo'lmadi, ne uspeyu degan gaplarni qo'shish bu katta xato. Ham rus tiliga ham o'zbek tiliga bo'lgan nima deydi, salbiy munosabatga olib kelishi mumkin. Ismingiz bilsam bo'ladimi? Nuriddin. Nuriddin aka, juda to'g'ri masalani aytdingiz, lekin sizda menimcha folbinlik bir mahorati bor, chunki keyingi punkt shuni men aytib o'tishim kerak edi, til madaniyati bo'yicha. Yoki siz folbinsiz, yoki meni qog'ozlarim qarab oldingiz. Tilni haqiqatan ham bir-biriga aralashtirib gapirish, ayniqsa ba'zi bir san'atkorlarimiz juda katta moda qilib olgan. Ular o'ylashadiki, agarda shu yarim rus, yarim o'zbek, ba'zi bir ingliz so'zlarini qo'shib qo'ysa, bu chiroyli ko'rinadi deb o'ylashadi. Bu narsani menga qaysi holat eslatadi? Nyu-Yorkda men eng bir yomon ko'rgan rayonim bor. O'sha rayondan hamisha kilometr naridan o'tib ketishga harakat qilaman va bormaslikka harakat qilaman. Buni nomi Brighton Beach. Haliga 70-yinchi yillarning oxirida sobiq Sovet ittifoqidan eng dordan qochganlar o'sha yerda haligacha. Hech narsa o'zgarmagan. Ular haligacha Sovet ittifoqida ham emas, lekin Amerikada ham emas. Ular arosatda. Birinchi bo'lib kirib kelganimda, endi Brighton Beach shahar biz hali Brat 2 kinosida ko'rganmiz. Haligi Leonid Gaydayning kinosini na Brighton Beach, хорошая погода на Дерипасовской, опять идут дожди. Bu o'sha tarixiy Brighton Beach-ku, axir uni tarixi ham juda qiziqarli bo'lgan. U nima uchun Brighton? Chunki Buyuk Britaniyada shunaqa Brighton kurort zonasi bo'lgan, o'shani nomiga qo'yilgan edi. Deb magazinga shunda kirsam, Ruskiy magazin. Здравствуйте. А почём борщ? Сам глаза раскрой, увидишь тогда. Keyman endi balki haqiqatdan mana xatoyimdir. Qarsam narxi yo'q. Azvestitsiyny net. Desam, "A, da? 2.50" dedi. 2.50 chego? Rublei, что ли? Каких рублей? Ты что, свалился, что ли, с неба? Долларов, dedi. Долларов? Что такое доллар? Ну ты из деревни. Доллары, dedi. Кем bildimki? Shunaqa odamlar ham bor ekan. Nima uchun shuni aytayapman? Chunki o'shalar farzandlari ruscha, inglizcha qo'shib gaplashadi. Ularga kechirimli bu narsa. Ularning ota-onasi rus, haligacha ingliz tilini o'rganmagan, hay va bay so'zini bilmaydi 30 yil davomida. Lekin ular ingliz maktabiga borishgan, ingliz kollejlarida o'qishgan, Amerika universitetlarida o'qishyapti. Ular aralashtirsa arziydi. Bizga kim qo'yibdi? Ayniqsa san'atkorlarimizga. Yo, ular ham qachondir Amerikaga borib shunaqa yashab, o'qib, ishlashganmi? Men tanigan unaqasi yo'q. Juda qiziqdi ular bir-biri bilan ayniqsa janjal qilgan paytda. Bir yaqinda tanishim o'g'lini urishib yotdi. Почему ты так поступил? Daddy, I've never heard about that. Нет, ты слышал об этом? No, I saw. And I said before, no, I didn't do that. Нет, ты это делал и помолчи. No, I'm going to call the police. Звони. Ты бр-бр гаплиш. Вот ты ярым рус, ярым инглиз. Mayli, ularga kechirimli. Bizga kechirimli emas. Nuriddin aka aytganlaridek, tilga e'tibor, elga e'tibor. Aralashtirish kerak emas. Biz ham bilamiz ko'p tillarni. Lekin o'shalarni aralashtirib, shunaqa xunuk tarzda gaplashish nihoyatda ham xunuk, ham tarbiyaga va madaniyatga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun iltimos, o'zaro gaplashayotgan paytimizda ha, mana o'tib ketamiz biz har xil tillarga. Ayniqsa buni hozirda bir shaxsiy hayotda aytmayman, sizlarga bir girlfriendimiz asli Latin Amerikalik. Shuning uchun
ispan tilini aralashtirib olamiz gaplashadigan paytda. Ingliz tilini aralashtirib olamiz. Hozir biz uni o'zbek tiliga o'rgatyapman. O'zim o'rgatmayapman. Unga o'qituvchi olib berdim. O'qituvchi aytadiki, o'zing o'rgatsang bo'ladi-ku, pul ekonom qilib yo'q dedim. Nimaga? Urushib qolamiz. Shuning uchun o'sha paytda aralashib qolishi mumkin o'sha ispan, o'zbek, ingliz tili bu kechirimli. Okay, lekin men bunda sahnaga chiqib olib haliga men senga necha marta aytgan parazit такой, что на улице меня ko'rganda никогда позорить etma. Mana shuncha yaxshi ko'rmaydi. Demak, xatolarni biz bilib oldik va hozirda navbat eng asosiy aspektlarga. Ya'ni qay tarzda qanaqa instrumentlar bor ekan, qanaqa vositalar bor ki, aynan notiqlik san'atida biz ularni ishlatgan holda mana shu sahnada bemalol chiroyli tarzda nutq so'zlashimiz mumkin. Eng birinchisi biz nimani gapirayotganimizni chuqur tarzda tushunishimiz shart. Agarda bu mavzu bo'yicha o'zimizda kerakli ma'lumot bo'lmasa va biz bu ma'lumotni chala bilgan holda bir narsa qilib taqdim etishga harakat qilayotgan bo'lsak, xalqni alda bo'lmaydi, ayniqsa hozirgi yoshlarni. Juda yaxshi bilib olishadi. Gorbachev yaxshi gap bo'lgan. Kto yest' xu. Juda yaxshi bilib olishadi. Siz tayyorgarlik qilmaganingizni, ushbu mavzu bo'yicha chuqur bilimlar ega bo'lmaganingizni va bu masalada dilettant ekanligingizni ular tez bilib olishadi. Bu borada o'z mavzuingizni chuqur bilgan holda ZOPZ formulasini ishlatish. Bu formula nafaqatgina notiqlik san'atida, balki har qanday imtihonlarni topshirayotgan paytingizda sizlarga yordam beradi. Men hayotim davomida juda ham ko'p imtihonlar topshirganman. SAT dan boshlab to TOEFL, IELTS gacha. Va har safar mana shu formula menga yordam beradi nafaqatgina notiqlik san'atida, balki imtihonlarda. Chunki imtihonda eng qo'rqinchli narsa o'zi nima? Okay, hayajon, yana. Mana siz javob berib bo'ldingiz. Eng qo'rqinchli narsa nima? Ha, to'g'ri. Bahoni kutishdan oldin. Qo'shimcha savol kimaytdi? To'ppa to'g'ri. Qo'shimcha savol bu eng qo'rqinchli narsa. Agarda siz to'liq javob berib bo'lgan bo'lsangiz, qo'shimcha savol bo'lmaydi. Lekin ba'zida siz agar to'liq gapirmagan bo'lsangiz, ba'zi bir boshqa mavzularni ham shunday qilib qo'shib yuborishadi, shundan baho uncha yaxshi bo'lmasligi mumkin. ZOPZ formulasini ishlatsak, bunaqa muammolar bo'lmaydi. Ishoninglar, mana 25 yillik tajribamga. 9 yoshimdan men shunaqa jiddiy imtihonlarni topshiraman. ZOPZ nima? Birinchisi Z заявление, ya'ni murojaat. Qaysi so'zlardan boshlanadi? Men o'ylaymanki. Yoki mening fikrimcha. Demak, eng birinchisi shu. İkincisi, tushuntirish. Ya'ni chunki so'zi bilan biz davom etamiz. Uchinchisi va eng asosiysi misol. Masalan. Va oxirgi to'rtinchisi xulosa. Ya'ni shuning uchun. Mana shu formulani ishlatsanglar, nafaqatgina notiqlik san'atida, balki o'sha eng qo'rqinchli imtihonlarda bu formulani ishlashi juda ham zo'r. Biz o'z vaqtida Soros fondi bilan va Toshkent ijtimoiy ma'rifat markazi bilan birgalikda, demak, juda zo'r dasturlarda ishtirok etganmiz. Debat. Mana Otabekka o'tiribdilar. Shu paytda bizga ustozlik qilishgan ko'pchiligi va Umbarka po boshchiligida mana Firuza po trenerimiz bo'lgan. O'sha paytda bizga shunaqa o'rgatishgan. Ya'ni bizning har bir javobimiz shunaqa argumentlarga boy bo'lish kerakki, qo'shimcha boshqa fikrlar yoki savollar tug'ilmasligi kerak. Ba'zida debatda nima degani debat? Bu bahs degani. Bahsda misol uchun bizda mashhur bir mavzu bo'lgan o'lim jazosi. Biz debat boshlanishidan oldin, demak, tanga tashardik va 5 daqiqa oldin biz bilardik. Bizda demak o'lim jazosini qo'llab-quvvatlashimiz kerakmi yoki unga qarshi chiqishimiz kerakmi? Shuning uchun har ehtimolga qarshi ikkalasiga ham tayyorgarlik qilishimiz kerak edi. Bu juda ham zo'r narsa. O'zingizning shaxsiy fikringiz boshqacha bo'lishi mumkin o'lim jazosi bo'yicha, lekin siz odamlarni demak ishontirishingiz kerakki, bu fikr noto'g'riligiga, o'sha debatda endi. Bu juda zo'r bir trenirovka. O'sha paytda deylik, masalaga misol keltiraman. O'sha ZOPZ formulasi bo'yicha o'lim jazosi. Deylik, men o'lim jazosini qo'llab-quvvatlayman. Men xohlayman o'lim jazosi bo'lishini.
Demek ki ben kadar cevap verişim gerek. Men oylayman ki, ölüm cezasını albatta kaldırış gerek. Çünkü şunday korkunçilik cinayetçiler var ki, ular yaş bollardan öldürüşadi. Ular manyaklar. Ularını şundakına hatta ki kamahanede hem yaşaşı umurbat. Cemiyat için cüdekatta haf. Mesela Chikatilo. İllikden artık ayarlarını öldürürken edi. Ve o şapaytta Chikatilo'nı koledan ölgen ayarlar ve ularını mesela aile azaları haligacha bu narsani esda qolishadi ki, nima uchun uni masalan o'ldirmagan? Agarda o'ldirmagan o'sha paytda, lekin yaxshi ham o'sha paytda o'lib jazosi bo'lganki, uni yo'q qilib yuborishgan elektrik stulga o'tirgan holda. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, o'lim jazosi bizning jamiyatimizda albatta qolishi shart. Endi tangani men boshchasiga tashuvdim. Men o'lim jazosiga qarshiman. Men o'ylaymanki, o'lim jazosi bizning jamiyatimizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Birinchidan odamgarchilik nuqtai nazarida. Ikkinchidan yuridik xatolar bo'lishi mumkin. Uchinchidan tergov xatolar bo'lishi mumkin. Axir o'sha masalan Chikatilo bilan bog'liq bo'lgan holatda uni o'lim jazosiga mahkum qilishdan oldin ikkita odamni qo'lga olishgan va ularni gumon qilishgan. Aynan o'shalar o'sha ayollarni o'ldirishgan deb. Ularni o'ldirib yuborishgan. Va Chikatilo o'sha elektrik stulda o'tirganda o'zining tergovchisi Amurxan Yandiyevga aytgan. Esingdami, men bu ikkitasini sen shu stolga o'tkazgandik. O'shalar nohaq bo'lib ketgandi. Senga rahmat deb qo'yish kerak degan. Demak, ularni biz qanday qaytaramiz? Borib oilalariga faqat uzr so'raymizmi? Shuning uchun ham men o'ylaymanki, bizning jamiyatimizga o'lim jazosini keragi yo'q. Bu faqatgina misollardan biri, o'rtoqlar. Ya'ni mana shu ZOPZ formulasi haqiqatan ham juda katta kuchga ega. Kelishdikmi? Demak, ikkinchi holat bu sitata va aforizmlar. Albatta, o'z chiqishlaringizda chet elni, qolaversa o'zimizni, o'sha sharqiy olimlarning gaplarini keltirasizmi, uni farqi yo'q. Albatta, sizning chiqishingizda sitata va aforizmlar bo'lishi kerak. Bundan bir necha yil oldin meni Milliy telekanalda bir ko'rsatuvga, Mirshakarni ko'rsatuvga taklif qilishgan edi. Ko'rsatuv nomini eslatvoringlar. Mirshakar Fayzullayev qana ko'rsatuv olardi? A? MTV show, kechirasiz, esimga tushibdi. Men o'ylab, men u vecherga urg'untak, u MTV show ekan, kechirasizlar. Demak, o'sha MTV showga chaqirganda, Mirshakar menga savol bergan. Okay, nima uchun har safar birorta chiqishingizda, birorta intervyuingizda albatta jahon miqyosidagi yoki birorta shu mashhur olimlarning gapini keltirasiz. Nima o'zingizda fikr yo'qmi degan? Men o'sha payt aytmoqchi edim, menimcha sizda fikr yo'q, shuning uchun shunaqa savol beryapsiz. Men aytdimki, bilasizmi, Mirshakar, biz shunaqa 21 asrda yashayapmizki, hozirgi kunga qadar deyarli hamma aqlli fikrlar aytib bo'lingan. Amerika ochirib bo'lgan. Kolumbaga tomonidan demak velosiped ixtiro qilib bo'lingan. Shuning uchun birorta yangilik qilish qiyin. Va birorta pozitsiya bo'yicha men birorta narsani gapirmoqchi bo'lsam va mani fikrdoshim, dunyo tanigan inson xuddi shu narsani aytdimi? Demak, birinchi uni gapini keltirib turib, keyin o'zingizni pozitsiyangizni aytsangiz, bu boshqaga bo'ladi. Nima uchun? Chunki sizning javoblaringiz ham argumentlarga boy bo'ladi. Bizda eng katta xato bizning hozirgi jamiyatimizda. Bu fikr bilan faktni o'rtasida biz farqiga bormaymiz. Men shunday deb o'ylayman dedi. Bu fakt deb o'ylashadi, bu aslida fakt emas. Yo, bu juda katta muammo. Va shuning uchun ham o'z fikrlaringizni aytayotganingizda, albatta o'sha jahon tanigan odamlardan o'sha aforizm va tizatlarni keltirib qo'ysangiz, demak nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Masalan, bir o'rtog'im hech chekish tashlamaydi. Amerikada dedik, nima qilsam ekan, shu chekish tashlamoqchiman, hech bo'lmayapti-da. Otash nima deysan masalada? Men aytdimki, shu bilasan, men yaxshi ko'rgan bir yozuvchi bo'lgan, amerikalik yozuvchi Mark Twain, Tom Sawyer va Huckleberry Finn yozgan. O'sha shunday degan. Dunyoda chekish tashlash eng oson narsa. Men bu narsani 100 marotaba qilib ko'rganman. Ha, tushundim sandi. Bo'ldi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun biz agar men Mark Twain gaplarini keltirmasdan aytsam bo'lardi. Endi qiyin masalada o'rtoq.
Kıyın ha, şimdi taşaş kıyın taşaş, kıyın. Kaysa cevabım size kopra yoktu. Birincisi mi ya ikincisi mi? Şunun için ham demek kopra yoktu sitatalarını keltirseyle yaman bu miydi? Sitatalarını keltirişte asasi kaydeler var. Har kandı sitatalarını keltirip bu miydi? En birincisi. Ne mi de buluyuzlar? Kaysa aforizmlarını biz keltirmezliğimiz gerek öz çıkışlarımızda. Ne mi de buluyuzlar? Alabek kim? Mikrofon. Assalomu alaykum. Alaykum Ravshanov. Mavzuga aloqador bo'lmagan aforizmlar sitatalari. To'ppa-to'g'ri. Agarda mavzu notiqlik san'ati bo'yicha bo'lsa-yu, lekin aforizm deylik fizika va ximiya bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, albatta bu narsa ham xunuk ko'rinadi, ham noto'g'ri. Juda ham yaxshi. Qanaqa sitatalarni biz yana keltirmasligimiz kerak hech qachon? O'rtalar aytdim-ku, biz sizlarni zvizda qilmoqchimiz va mana shu ekranlar orqali sizlarni ko'rsatmoqchimiz. Mikrofon orqali marhamat. Assalomu alaykum. Sennistga qarab, har xil auditoriyada, har xil millat, har xil irqqa qarab odam o'tirishi mumkin. Shularga masalan tushmaydigan yoki to'g'ri kelmaydigan sitatalarni aytsam, noto'g'ri bo'ladi. Masalan. Masalan, musulmonlar ichida qanaqadir bir g'ayri boshqa din, masalan, nasroniy yoki yahudiy bo'lsa, ularda biz bilsak shu auditoriya shu yerda ha, to'ppa-to'g'ri qilsam noto'g'ri. Eng katta xatolarni bo'lyapman. Rahmat, rahmat. Yana qanaqa sitatalarni biz aynan notiqlik san'atida umuman keltirmasligimiz kerak. Marhamat. Mikrofon. Bizda bir ikkita jahunu maqollar bor-da. O'shalarni keltirib bo'lmaydi, mana uchun shaxsiyatga primoy degan maqollar bor. Masalan, hali yarmini aytaman, yarmini aytmayman. Yetim qo'zoq boqsang u bo'ladi, yo'g'i shunaqadan mana uchun keltirib bo'lmaydi. To'g'ri. U maqollarni misol uchun o'sha o'zimiz deylik, o'sha o'rtoqlar bilan o'tirganda birorta mavzuni muhokama qilgan paytda xohlagan maqolamizni keltirishimiz mumkin. Yoki tarjima qilishimiz mumkin. Xuddi Hojiboy Tojiboyga o'xshab. Esingizdami, Hojiboy Tojiboy qanaqa maqollarni umuman tarjimasi yo'q maqollarni tarjima qilardi-ku? Rus tilida, demak, u yo'q, lekin o'zbek tilida bor. Masalan desa, mana o'zbek tilida chiroyli maqol bor. Otayini bog'i bilan qolguncha, oyini sopol tovog'i bilan qolgin. Mana bu maqolni masalan rus tilidagi analogi yo'q, lekin Hojiboyga aytganlarki, men tarjima qildim. Chem ostavatsya s otcovskim sadom, lutshe ostavayся s materinskim sapoltovagom. Davom etamiz, yana qaysi sitatalarni biz hech qachon notiqlik san'atida ishlatishimiz kerak emas. Marhamat. Menimcha o'zingiz rozi bo'lmagan narsalarda aniqa bo'lmaydi, ishlat bo'lmaydi sitatalar. O'zingiz shu sitata bilan rozi bo'lmasangiz, uni tabiiy chiqmaydi, muxlislar yoki o'tirganlar sezib qolishi mumkin. Yolg'onligi shundoqini bilinib turadi, agarda siz mana shu sitatadagi keltirilgan vaj bilan, fikr bilan o'zingiz qo'shilmasangiz, to'ppa-to'g'ri. Masalan, o'zim ham ishlatishim mumkin. Bilasizmi, xalqimizda dono bir maqol bor. Ikkita quyonning ortida yugursang, bittasiga ham yeta olmaysan. Desam, sizlar ham ishonmaysizlar menga, chunki menga bu maqol yoqmaydi. Men bu maqol bilan mutlaqo noroziman. To'ppa-to'g'ri, lekin o'zimga o'sha o'zim agar rozi bo'lgan bo'lsam birorta maqol bilan, albatta uni keltirsam, o'sha sitatani keltirsam arziydi, chunki auditoriya ahmoq emas. Ular hammasini shundoqini ko'rib turishadi. Rahmat. Yana bitta variantim bor edi. Marhamat. Misol uchun muallifi aniq bo'lmagan sitatalarni ham ancha keltirmagan ma'qul. Agarda fikr zo'r bo'lsa, sitata zo'r bo'lsa, lekin muallifi demak, ma'lum bo'lmasa, unda nima qilishimiz kerak? Sitata misol uchun ishontirish uchun, ko'proq urg'u berish uchun beriladi-yu o'sha mavzuga. Lekin aytayotgan sitatangizni kimligi, o'sha sohada qanaqadir yutuqqa erishmagan odamligini aytib o'tmasangiz, unda ham menimcha ishontirish sal qiyinroq bo'ladi. Sizga savolim bor. Bitta zo'r sitata bor. Mavzuga juda ham taalluqli. Mavzuga shundoqqina yakkol misol. Lekin ko'p savollar borki, yo bu odam gapirgan yoki bu odam gapirgan. Shu holatda sizda ikkita variant. Yoki siz umuman uni ishlatmaysiz, yoki ishlatasiz boshqachasiga. Boshqachasiga deganingiz qanaqa? O'sha boshqachasini men sizdan so'ramoqchiman. Marhamat. Axir zo'r fikr bor. O'shani hozirdan o'zingiz ishlatsangiz, shu mavzuga taalluqli zo'r bo'ladi. Lekin shu kim aytgan deya yo esimda yo'q, yoki haligacha savol ostida, mualliflik huquqi masalasida. Shundoqina boshqa birorta
sitatiga o'tib ketasizmi? Men o'ylashimcha deb aytib ketilsa bo'lsa Unda mualliflik huquqi bo'yicha birinchida sizda bo'ladi. Muallif noaniq deyapsiz, 2-3 ta odam o'rtasida talash bo'yotgan bo'lsa, demak mening fikrimcha bu, demak, sitatani mualliflikini bemalol olib qo'ysangiz bo'ladi degan, to'g'rimi? 4-chi bob qo'shilib olasiz. Aytasizki, ha, aytasizki, bilasizmi, men o'yladimki, bu xalq maqoli deb, shuning uchun men o'ylamayman deb qo'ydim. Rahmat. Rahmat. Shunaqa holatda biz qanday qilamiz? Aytishlariga qaraganda, ya'ni kimiki biz bilmaymiz. Aytishlariga qaraganda, jahon tarixida shunday fikrlar borki, bu narsani ham Mark Twain aytgan, ham Hemingway aytgan, lekin eng asosiysi ular nima degan? Ular o'z vaqtida shunday degan. Deb albatta shu sitatani ishlatishga harakat qilinglar. Yana qaysi sitata va aforizmlarni biz hech qachon notiqlik san'atida ishlatmasligimiz kerak? Marhamat. Juda ham zo'r bo'ladi. Nomi esimda yo'q, bir donishman aytgan. Ya'ni bir donishman. Bu ham yaxshi. Ha, endi qarang. Bir donishman aytgandiku, lekin yoki mana fikrim bo'yicha degan ikkita tendensiyani menimcha farqi bo'lsa kerak. Sal kamtarroq bo'lishimiz kerak. Yana qanaqa sitatalarni biz keltirmasligimiz kerak? Variant bormi? Okay. Общеизвестные цитаталарni keltirmagan yaxshi. Ya'ni o'zbek tilida hamma biladigan. Hamma biladigan. Masalan, misol uchun men voz kelmayapti. Ha, kamtarlik ham mamallikka kiradi, ha. Masalan, bu narsani biz gaplashayotgan paytimizda, o'rta, kamtarlik ham mamallikka kiradi desa bo'ladi. Lekin men bitta sahnani turib olib, kamtarlik mamallikka kiradi desek, u misol uchun hamma biladi-yu bu narsani. Juda to'g'ri aytdingiz, rahmat sizga. Demak, agarda sitata uzun bo'lsa, uni notiqlik san'atida ishlatmaganingiz ma'qul. Uni boshlab aytayotgan paytingizda fikr yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Auditoriyani fikrini yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun uni ishlatmasligingiz yaxshi. Masalan, meni eng yaxshi ko'rganlarimdan biri bu Martin Luther Kingni kasb tanlash bo'yicha zo'r bir sitatasi bor. Men uni chiqishlarimi boshida yoki chiqishlarimi o'zida ishlata olmayman, chunki u juda ham uzun, lekin intervyularimda ishlatishim mumkin. Aynan o'zini kasbiga sodiqlik bo'yicha. Menga savol berishadi juda ko'p holatlarda. Nimaga men o'zbek kinosi bunaqa ahvolda? Nimaga bunaqa ahvolda? Aktyorlarni o'zidan so'rasangiz, endi bizga ham Gollivuddagi million dollar berganda biz ham zo'r qilardik, xuddi Gollivudga o'xshamaydimi? Yo'q. Milliard bersa ham xuddi shu ahvol bo'ladi. Munosabat boshqa. Mas'uliyat degan narsa bor. O'zini kasbini sevish degan narsa bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tgan asr 20-30 yillarida buyuk depressiya bo'lgan, juda qo'rqinchli krizis bo'lgan iqtisodiy. Odamlar och qolishgan. O'sha paytda 1933 yilda King Kong kinosi olingan. O'sha paytdagi dunyodagi eng baland bino Empire State Buildingda ustida. Bu bino syomkadan oldin 2 yil oldin qurilgan edi. O'sha paytda o'sha yerda ishlayotgan odamlar bir mahal ovqat berilsa ham xursand edi. Chunki shunaqa ocharchilik va qiyinchilik paytida. Kinoni haligacha mazza qilib ko'ryapsizlarmi King Kongni? Eng birinchi qismini. Nimaga bizikilar 100 yildan keyin ham shunaqa kino olisha olmayapti? Ular ochmasu. Shuning uchun bu boshqa narsa. Demak, Martin Luther Kingda bu borada bitta zo'r fikr bo'lgan. Har bir inson o'zining kasbini shunchalik hurmat qilib sevish kerakki, u kasb qanaqa bo'lishidan qat'i nazar. Balki u kasb umuman ijodga ham qarashli emasdir, deydi Martin Luther King. Masalan, deydi u, oddiy ko'cha supuruvchisi. U shunday ko'charani supurish kerakki, atrofdagilar unga havas kelishi kerak. Aynan shu yerda shunaqa bir ko'cha supuruvchisi yashaydiki va u shunaqa tarzda ko'charani supuradiki, xuddi Michelangelo yangi asar yaratayotgandek. Xuddi Beethoven yangi sonata yozgandek. Va hammamizni havasimiz keladi aynan o'sha ko'cha supuruvchisiga. Dedi Martin Luther King. Fikr yomon emas, fikr yaxshi, fikr nihoyatda dolzarb, lekin juda ham uzun. Shuning uchun men buni nima uchun sizga keltirdim? Shunaqa uzun bo'lgan, lekin ma'nolarga boy bo'lgan sitatalarni keltirmaganinglar ma'qul. Yana qanaqa sitatalarni biz ishlatmasligimiz kerak? Masalan, men harakat qilaman o'z chiqishlarimda diktatorlarni sitatalarini ishlatmaslikka. Yoqmaydi menga Stalin, Gitler va boshqasi. Ha.
Yo, endi siyasiy arboblarning qiziqarli gaplari bor. Masalan, men eng yaxshi ko'rganlarimdan bu Winston Churchill. Buyuk Britaniyaning 2-chi jahon urushidagi bosh vaziri o'ykan-ku. Agarda birorta millat o'z urf-odatlarini unutib qolgan bo'lsa, u millatni hech qachon kelajagi bo'lmaydi. Zo'r-ku. Winston Churchill Angliya davlat arbobi, siyosatchi. Yo'q, aynan diktatorlarning gapi. Lekin mustasno ham bor. Yaqinda men paxtakorni trik afsonasi bir futbolist bor, ular Amerika Qo'shma Shtatlariga kelishdi. Abdurrahim aka Yo'q. Yo'q. Birodar Abdurrahimov. Nima? O'shalarga kelishdi. O'shalarga ular endi Covid'dan oldin kelishdi va o'sha paytda O'zbekiston komandasi futbol bo'yicha adashmasam Palestinaga yutqizgan edi. Adashmasam, esimda yo'q. Men futbolgacha qiziqishim yaxshi emas. Hamisha so'rashadi. Hali Barsami, ikkinchisi nima deydi? Realmi, nima deydi? Paxtakor deyman. Demak, o'sha paytda men ulardan intervyu olayotgan paytimda men aytdimki, mana yaqinda bizni sportsmenlarimiz yutqizishdi, futbolistlar. Yosif Vissarionovich Stalinni shunday gapi bo'lgan. Agarda bizni futbolchilar ushbu chempionatda oltin medalini qo'lga kiritishmasa, demak biz ularni oltin konga yuboramiz. Balkin bizikilarni ham paxtaga yuboramiz. Demak, o'sha paytda mustasno bo'lgan, demak o'sha Stalinning gapi ja to'g'ri kelgan haqiqatan ham, ayniqsa shu bizni futbolchilarga nisbatan. Endi bo'lib turadi ba'zida. Lekin, masalan, ko'plab holatlarda aynan diktatorlarning gaplarini ishlatmaslikka harakat qilaman. Va qaysi sitatalarni yana biz ishlatmaymiz. Bu narsani boshidan aytib o'tdilar, deshmasam durdinaka. Mavzuga agar to'g'ri kelmaydigan bo'lsa ham, lekin mavzuga yaqinlashtirib borsa bo'ladi. Har qanday sitatani. Bu narsa keyinchalik keladi o'zi tajriba bilan. Masalan, shunaqa holatlar bo'ladiki, bu sitata umuman vaziyatga to'g'ri kelmayapti. Lekin siz o'sha uzoqdan olib, sekingina o'sha mavzuga qarab yaqinlashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin shunaqa bir talaba haqida, biofakt o'qiydigan talaba haqida anekdot bo'lgan-ku. U keladi imtihonga, faqatgina o'sha bit bilan bo'lgan mavzuni o'rganadi xolos. Qolganiga tayyorgarlik qilmagan bo'ladi. Shunaqa bilet olsa, bilet esa kuchuk. Marhamat javob bering desa. Kuchuk bu shunaqa bir uy hayvoniki, unda demak albatta bitlar bo'ladi. Bitlar esa deb boshlab ketadi. Shunda o'qituvchi to'xtang, boshqa bilet oling deydi. Olib mushuklar. Mushuklar ular demak uy hayvonlari, ularda ham bit bo'ladi. Deb boshlab ketadi. Keyin o'qituvchi deb to'xtab turing, men sizga o'zim biletdan beraman. Mana shu bilet olingsa. Baliqlar. Baliqlar ular suvda yuradigan mavjudot, ularni esa mushuklar yaxshi ko'radi. Mushuklarda esa bit bor deydi. Demak, ja shunchalik keltirib qo'ymanglar iltimos sitataga va bilgan narsangizga, lekin bu narsani sal akkurat tarzda qilsa bo'ladi. Keyingisi sitatadan kelgan pauzalar. Biz albatta pauza qilishimiz shart. Sukunat saqlashimiz shart. Nima uchun? Chiqqan paytingizda sizlarni tanishtirib bo'lgandan keyin ichingizda 1 2 3 4 5 keyin boshlanglar. Intervyu paytida savol berildimi? 1 2 3 4 5 keyin javob beringlar. Sirlilikni saqlashga harakat qilishimiz kerak, chunki biz sizlar bilan o'qib bo'lingan va joyda yotgan kitob emasmiz. Bizda hamisha varoqda yangilik bor. Chunki biz hamisha sizlar bilan o'z ustimizda ishlashga harakat qilamiz va bu narsani biz pauzalar orqali ko'rsatib berishimiz mumkin. Ham chiqishdan oldin, ham bizga berilgandan keyin o'sha savol auditoriyaga kelsangiz, bu yerda shovqin bo'lsa, siz nima qilasiz? Endi bizda Sovet ittifoqida shunaqa maktablar bo'lgan, o'qituvchilar bo'lgan, shu urushib ketardi. Hey, san jim, sen o'tir, ha, sen. Bu menimcha 21 asrga to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Nima qilamiz? Jimgina turamiz. Kutib. Qachon bu yerdagi talabalar kelganingizni ko'rib, sekingina o'zlari jimgina bo'lib qolishadi. Albatta jim bo'lib qolishadi. Menga ishoninglar. Demak, albatta pauzani biz ishlatishimiz kerak. Bu 3-chi vosita edi. 4-chisi. Biz buni bundan oldin aytib o'tdikki, lekin hozirda boshqa aspekt bo'yicha qaraymiz. Bu
kuldirish, ya'ni chuvstva yumori. Yumor masalasida buni oldin aytib o'tganimizda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qaysi mavzularda biz hech qachon hazil qilmasligimiz kerak bilamiz, lekin James Humes o'z kitobida buni oldin sizlarga bu kitob aytib o'tdim. Buyuk oratorlarning sirlari Winston Churchillga o'xshab gapir va Avram Linkolnga o'xshab o'zini tut. O'zi James Humes o'zi kim u? Eshitmaganmisiz hech qachon bu odam haqida? Bu inson Amerikani 5 ta prezidentlarga speechwriter bo'lgan. Eisenhower'dan boshlab to Nixon va Ronald Reagan'gacha. Demek u odamni gapiga biz ishonsak bo'ladimi? Menimcha ha. Nima uchun masalaga men aytib o'tyapman? Chunki o'sha kritika degan masala bor-da. Hasan Husan Momusayevlar menga juda yaxshi savol berishdi. Siz qanday qaraysiz? Mana shunda, demak, agar sizni kimdir tanqid qilsa, men o'shunda aytdim, o'sha Sergey Sechinni yaxshi gaplari bo'lgan. Agar da buyuklar sizni tushunmagan bo'lsa, demak, ularni boshqa palataga ko'chirib yuborishlarini iltimos qiling. Demak, kim sizni kritika qilyapti? Kim sizni? Demak, sizga o'z fikrini aytyapti. Shu narsaga albatta e'tibor beringlar. Men o'z vaqtida Ozodbek Nazarbekovning bir klipiga chiqdim. Sarson degan. O'sha klipdan keyin menga Farg'on Zakirov telefon qildi. O'zbekiston xalq artisti. Otabek klipi ko'rdi, menga juda yoqdi. Yaxshi bo'pti. Har tomonlama ashula ham shunaqa zo'r aktyorski ancha o'sibdi. Yaxshi, davom etir. Dedilar. Farg'on Karimovich Zakirov 7-ta respublikaning xalq artisti, demak, ular kompliment qiladigan odam emas. Ular shaxsiy fikrlarini aytadi. Lekin qo'shnim bor. O'sha paytda yoshlari 59 edi. Oyisining yoshlari 79. Hayotida bir kun ishlamagan. Hayotidagi eng asosiy yutug'i bu har kuni bittadan viski ichish. Va Churchillga o'xshab, shu buni katta sigarlar chekadi. Endi Churchill qo'ylatib qo'ygan bir tayishi, u uni qo'ylatib qo'ygan faqat shu chekish. O'sha yerga keldi oldimga. Otabek yaxshimisan? Ha. Klip ko'rib qoldim yaqinda. Ozodbek Nazarbekov to'ynapsan. Ha. Uni klipda boshqa o'ynama. Umuman senga to'g'ri kelmayapti. Ko'rinishingni qara. Qimilishingni o'tta qara. Nima u? Klip oxirida bunday qilib qarab olganing nima u deb. Men tushunmadim masalan nima qilganingni. Chiqma unaqa klipida. Sharmanda bo'lasan. Ana sizga tanqid. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling deb ketdim. Men shunaqa tanqidga e'tibor berishim kerakmi? Albatta yo'q. Kim tanqid qilyapti bizni? Shu narsaga ham albatta e'tibor berish kerak. Bu odamni o'zi birorta ishi qoyilatib qo'ygan bu hayotda. Bizni tanqid qilishdan oldin. Shuning uchun ba'zida aytishadi, siz ijodkorsiz, har qanday tanqidni chidashga tayyorsiz. Albatta, lekin mamlaqa tanqiddan xudo asrasin. Demak, bundan keyin agarda men bu tanqidga amal qiladigan bo'lsam, biz bemalol, demak, boshqa klipiga chiqmasdim. Labbay Husan aka. Agar ruxsat bersangiz, shom vaqti bo'yapti, coffee break'ga tanaffus e'lon qilamiz. Siz messenjerni tugatganingizdan keyin messenjerni. Xo'p bo'ladi, bizda yana bittagina, demak, fikr qoldi va shuni tugatganimizdan keyin ma'qul. Bizda, demak, coffee break bo'ladi. Nechagacha bo'ladi? Xo'p, shom vaqtiga va coffee break'ga yarim soat deymiz. Endi shomni hisobida olib, balkim 40 minut bo'lishi mumkin. Demak, coffee break'dan keyin savol-javoblar bo'ladi. Hozir biz tugatib olamiz va demak, kimda agarda qiziqish bo'ladigan bo'lsa, marhamat, har qanday savol-javob savolga men javob berishga tayyorman. Hozir esa baruzani tugatib olamiz. Demak, keyingisi bu o'sha hazildan keyin, o'sha hazil vositasidan keyin bu o'qish. Albatta, hamma ham xuddi Nelson Mandelaga o'xshab, barcha tekstlarni yodlab, shundoqqina zo'r xotiraga ega emas. Albatta, men bunda ba'zi bir tezislarni yozib qo'yamiz. Bir do'stimiz aytdilar, shpargalka deb. Lekin ularni qanday qilib biz o'qiymiz? Deylik, esdan chiqib qoldi. O'sha James Humes degan ism esdan chiqib qoldi. U mamtimanda yozilgan. Va shu holatda men o'qib berishim kerak shu narsani. Men shunday qilib o'qib berishim kerakki, bu narsa notiqlik san'atini sirlariga amal qilgan holda bo'lish kerak. Ya'ni zo'r bir speechwriter bo'lgan o'z vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlarini 5 ta prezidentlariga u xizmat qilgan edi, to Eisenhower'dan boshlab Ronald Reagan'gacha. Bu inson shunday kitob yozgandiki, buyuk oratorlarning asosiy sirlari va uning ismi James Humes. Ko'rdingizmi? Men o'qib oldim. Lekin
darro o'qib uni ismini aytmadim. Endi ikkinchi holatda. Shunday bir zo'r inson bo'lganki, speech writer Amerikaning 5 ta prezidentiga u xizmat qilgan edi. Uni ismi James Humes. Qalay? Bu bir Buxoroga boruvdik, gastrolga. Va shunda kirib kelyapmiz sahnaga. Buxoroni o'sha Urgunda turgan ekan sahnada. Bizi tanıştırıyordu. Marhamat, biz sevgen, hürmat kılgen sanatkarlarını kütüb alayın. Bana birinci nöbeti kirip gelipti. Bu insan yaşlarımız hamma yaman adamların rollerini zor icra etdi. Zor savolga cevap verdi. Asli yurist, aktör. Aka, isminiz nimaydi? Demek, şunaqa holatda ehtiyot bo'lish kerak albatta. Demek, biz trik jobimiz ismimizdan chiqib olishi mumkin. Shunaqa paytda bo'lsa mikrofonni ismaydi. Yoki o'sha o'qiganimizni bilintirib qo'ymasligimiz kerak. Ya'ni o'sha familiya ismini men o'qidimmi, darrov aytmasligim kerak. O'shundan keyin biror boshqa fikr etishim kerak yoki pauza qilishim kerak. Keyin esimdan chiqqan tekstni aytishim kerak. Shundagina hech kim bilmaydi. Siz haqiqatan ham James Humes ismini va familiyasini unutib qo'ygansiz. Bu bizni 5-chi vositamiz edi. Demak, 6-chisi savollar. Albatta auditoriyaga harakat qilish kerak. Maksimal darajada savollar berishga. Interaktiv deyiladi. Bu narsani o'sha Toshkent ijtimoiy ma'rifat markazi bizga o'rgatgan interaktiv tarzda dars o'tish. Nima degani? Bu nafaqatgina men o'zim turishim kerak, balkim sizlarga, ya'ni inter so'zini qanday tarjima bo'ladi ingliz tilidan? Inter. O'zaro, to'ppa to'g'ri. Birga, o'zaro, o'zaro. Aktiv. Faol. Mana interaktiv. O'zaro faol bo'lish kerak. Eng katta xato sobiq Sovet ittifoqida faqat lektor turib olardi va o'sha borini bilganini gapirardi. Interaktiv biz demak o'zaro faol bo'lishimiz kerak. Savollar berayotgan paytimizda agarda men o'zim ingliz tilini bilmasam, interaktiv so'zining tarjimasini bilmasam, men sizlarga shu savol berishim kerakmi? Nima deb o'ylaysizlar? Men bilaman interaktiv qanaqa ma'noga ega, lekin ingliz tilidan to'liq tarjimasini bilmayman. Shu savolni sizlarga berishim kerakmi? Balki talabalar bilib aytib qolar. Bo'ladimi shu narsa? Ravshanbek ha deyapti. 52 yillik. Bu kto xochet stat millionerim ko'rsatuv emas, balki o'rtog'ingiz telefon qilib kelasiz. Marhamat. Yo'q. Demak, ha yoki yo'q. Agarda kim ha deb o'ylasa, qo'lini ko'tarsin. Rahmat. Iltimos, Shvetsiya va Turkmaniston O'zbekiston hududida joylashmagan neytralitetni saqlamagan holda javob beramiz. Kim bu fikrga qarshi? Ha. Demak, xulosa qanaqa bo'ladi? Marhamat. Interaktiv so'zini bilmasdan turib, ingliz tilidagi tarjimasini biz shu savolni bermasligimiz kerak auditoriyaga. O'zim bilib olishim kerak, inter nimaligini, aktiv nimaligini. Keyin bu savolni berishim kerak. Demak, savol javobning qoidasi aynan shunda. Va eng oxirgisi, 7-chisi bu xulosa. Har qanday chiqish, hattoki nihoyatda qiziqarsiz bo'lsa ham, juda bir og'ir vaziyatlar haqida, balkim birorta fojia haqida sizni chiqishingizdir. Lekin oxirida albatta yaxshilik bilan tugatish shart. Aynan shundagina siz butun auditoriyaga kerakli energetikani va majorni berishingiz mumkin. Hattoki juda zerikarli gapirgan bo'lsangiz ham, lekin aynan oxirida siz chiqishingizni chiroyli tarzda tugatgan bo'lsangiz, albatta zo'r bo'ladi. Bu borada sizlarga bundan oldin aytib o'tgan narsam yordam beradi, ya'ni tajriba. Bu masalada men hamisha bir tarixiy faktni eslayman. Prezident Jon Kennedi endi saylanganda Amerikaning 35-chi prezidenti u o'ziga zo'r bir noan'anaviy tarzda fikrlaydigan mudofa vazirini qidirgan va Robert McNamara'ni taklif qiladi. Robert McNamara o'z vaqtida Ford kompaniyasida top manager bo'lib ishlagan. Ford kompaniyasi shunday bir mohiyati borki, u yerda topda faqatgina Ford familiyalik ismlar ishlaydi xolos. McNamara esa umuman ularga qarashli emas edi, lekin u zo'r menejer edi va shuning uchun ham u shunday pozitsiyaga qabul qilingan edi. U 3 oygina ishlagan va Jon Kennedi uni o'z kabinetiga taklif qilgan. U aytganki, men kecha bilasiz prezident bo'lib saylandim va menga sizning yordamingiz kerak.
Menga sizdek mudofaa vaziri kerak. Shunda Robert McNamara aytadiki, Mr. President, axir meni bu masalada umuman tajribam yo'q. Shunda Kennedy aytadiki, men ham kechagina prezident bo'lib saylandim, bu borada meni ham tajribam yo'q, keling birgalikda o'rganamiz. Natijada haligacha Robert McNamara ishlab chiqargan standartlar bo'yicha mudofaa vazirligi Pentagon ishlaydi va butun Amerika tarixida mana shu pozitsiyani eng uzoq muddat davomida demak egallagan, ushbu pozitsiyani egallagan inson aynan Robert McNamara deb hisoblanadi. Bu degani biror narsani bilmasligingiz bu muammo emas. Asosiysi kerakli xulosani qilgan holda zo'r tajribaga ega bo'lishga harakat qiling. Har qanday bo'lgan chiqishlarga mana keldingizmi? Balkim lektor unchalik tayyor emasdir, balkim orator unchalik professional emasdir, lekin undan ham biror narsani o'rganishga harakat qiling, chunki bu tajribada siz hattoki o'sha nodondan ham qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rganishingiz kerak. Shundagina siz shunaqa zo'r bir professional lektor orator bo'lasizki, hamma xatolarni, hammasini bo'lmasa ham, lekin 90%ni bilgan holda o'sha xatolarni o'z chiqishlaringizda hech qachon yo'l qo'ymaysiz. Chunki siz har qanday oratorlarning chiqishlarida ishtirok etgansiz. Bu borada men eng hurmat qilgan insonim Sokrat o'z vaqtida shunday degan. Bu dunyoda bizga hech kim do'st emas, dushman emas, lekin har bir inson biz uchun ulug' ustoz. Leksiya tugadi.